Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz 6-sinf ingliz tili workbookida birga ishlaymiz. 18-betini. Darsni boshlashdan oldin aytib qo'yaman, kanalimga obuna bo'ling va sizga shu video darsingiz yoqsa, like va komment qoldirishni unutmang. Xo'p, keling unda boshlaymiz. How to estimate measurements. Birinchi mashqimiz. Match the pictures to the questions, then match the questions and answers. Rasmlarni savollarga moslang, keyin savol va javoblarni moslang deyilgan ekan. Xo'p, keling o'qiymiz. Birinchisi, mana bu yerda how much orange juice is there? Ya'ni mana bu rasmimizdagi apelsin sharbatini aytyapti, qancha apelsin sharbati bor deyapti. B esa how long is the flashlight? Qancha uzun. Keyingisi C esa how heavy is the backpack? Qanchalik og'ir. Va oxirgi D esa how much water is there? Savollarga mana suratlarni moslab chiqdik. Endi bu savollarga mana bu yerdagi ABCD dan to'g'risini qo'yib chiqish kerak ekan. Birinchisini o'qiymiz. How much orange juice is there? Qancha apelsin sharbati bor? Belgilab qo'yishibdi. Cni o'qib ko'ramiz. C. There is about 100 milliliters. Qancha apelsin sharbati bor? Taxminan 100 millimetr bor. Millilitr. Xo'p, ikkinchisini o'qiymiz. How heavy is the backpack? Qanchalik og'ir? Va bizda javob B bo'ladi. It's about 6 kilograms. Ya'ni bu taxminan 6 kilogramni tashkil qiladi. Ryukzagimiz 6 kilogramm tashkil qiladi. Bunga B yozib qo'yamiz. B. Endi uchinchisini o'qiymiz. How long is the flashlight? Chiroq qanchalik uzun? Xo'p, bu yerda bu to'g'ri keladi. Mana chiroqqa e'tibor bersangiz, 20 cm uzunlikda. It's about 20 centimeters. Taxminan 20 cm. Bunga D ni belgilab qo'yamiz. Va oxirgisi how much water is there? Qancha suv bor? Va bizda A bo'ladi. There is about 5 liters. Taxminan 5 litr bor. C, B, D va A. Xo'p, tagidagiga o'tamiz. Ikkinchisi, this line shows the numbers 0, 100 divided into tens. Estimate where the numbers in the box are on the line. Bu satrda 10likka bo'lingan 0 dan 100 raqamlari ko'rsatilgan. Ustidagi raqam chiziqda qayerda ekanligini taxmin qiling deyilgan. Xo'p, demak biz taxmin qilishimiz kerak ekan. Mana bu yerda raqamlar berilgan ekan. 15, 32, 50, 67, 75, 98. Va bu yerda 15 belgilangan mana shu yerda deb. Mana buni oxiri 100 ekan. Va demak bu 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bu 10lik. Yana mana 0, 10, 50, 20 bo'lsa, o'rtasi 15 bo'lyapti. Va biz 32 ni topib olishimiz kerak. 10, 20, 30. Bu 30, bu 40. 32 ni topishimiz kerak. 35 o'rtada bo'lsa, 32 mana shu yerda bo'lishi kerak. Va biz buni belgilab qo'yamiz. 32. Endi keyingisi 50 ekan. Bu 30, 40, 50. Mana bu yerda 50.
Xo'p, keyingisi 67. 50 bo'lsa, bu mana bu 60. 67 bo'lsa, bu yerda 65. Mana bu yerlari 67 bo'ladi. Keyingisi 75 ekan, bu 67. Ili mana bu 70. 70. Mana buni o'rtasi 75 bo'ladi. Va keyingisi 98. Bu 80, bu 90 va mana bu yerda 98 bo'ladi. Mana bu yerda 99 bo'ladi, ilki mana 100 chizig'i. 90, 100, 99, 98. Va biz mana hammasini belgilab oldik. 15, 32, 50, 67, 75, 98. Endi pastdagisiga o'tamiz. 3-chi mashqimiz. Estimate which numbers the arrows are pointing to on these lines. Ushbu chiziqlardagi o'qlar qaysi raqamlarga ishora qilayotganini taxmin qiling deyilgan. Xo'p, unda biz taxmin qilib ko'ramiz. Xo'p, mana bu 0, mana bu 100. O'rtasi 5, mana bu 10, 20, 30, 35. O'ttiz besh, 40, 50, 60, 62. Bizda demak 62 bo'ladi. Endi keyingilarga o'tamiz. Mana bu 70, mana 62, 60, 70, 80, 90, 99 ga ishora qilyapti. Ya'ni 89 ga demoqchi edim. Mana 100. 35, 62, 89. Xo'p, keling endi pastidagiga o'tamiz. Mana bunisiga 0 va mana bu yerdagiga ishora qilibdi. Bu yerdaga ishora qilibdi, bu yerda va oxiri mana bu 100. Demak, biz o'zimiz topib chiqishimiz kerak ekan. Mana tepasida lelinka berilgan, shuni chizig'iga to'g'ri qilib chizaveramiz mana. Mana bu yerda mana 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bu biz uchun tayyor material foydalanishimiz uchun. Xo'p, mana bu yer 10, bu yer 20, mana bu yer 30. 10, 20, 30. O'rta esa 5 bo'ladi. 25. Endi fesi. Mana bu yerda mana bu yer 35 bo'lgan, bu yer 30 bo'lgan, mana bu yer 25. Bunday tushdi. Demak, bu yer 40. G'si. Mana bu yer 60, bu yer 70. 62 bo'lyapti. Buni o'rtasini bu yoqqa tushyapti. Demak, bu yerda 65 bor. Mana bu yerdan 60, bu yerda 70 tushgan, bu yerdan 80 tushgan, bu yerdan 90 tushgan. 90 mana bunisi. Va biz mana keyingisini ham ishlab bo'ldik. Mana 25 bo'ladi, 40 bo'ladi, 65 va 90 bo'ladi. Biz ham bu yerda belgilangan tayyorlardan foydalandik. Mana chiziqlarni tushirsak bo'ladi. Bu ham 0. Mana 100, 100, 0. Ushbu chiziqlar. Va aziz hurmatli o'quvchilar, biz 9-betni ham tamomlab oldik. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariya yozib qo'yishni unutmang. Aziz o'quvchilar, keyingi video darsliklarda uchrashguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.